Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun yakshanba kuni bo'l. Barcha obuna bo'layotganlarga rahmat. Endi ko'p odamlar shu kanareka boqishni o'rganay deb videolarimni tomosha qiladi. Shu uchun sizlarga video qilishga maqsad qildim. Kimga qanaqa nima bo'lsa so'rab Be malol sorab surishtirib hamma narsani sizlar qanday savol bo'lsa sizlarga javob berishga harakat qilaman. U uchun menga nomer telefonimga, Telegramga SMS qilib yoki Telegram grupaga kirib savol so'rasalaringlar, men sizlarga qanday javob berishga harakat qilaman. Qo'ldan kelguncha hammaga birma bir javob berib ketishga harakat qilaman. Mana endi bu kuzatib yurgan kanareka bozlarimiz mana bu yerga 5 ta kanareka jo'jog' chiqqan. Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana sizlarga ham shunaqa qushlar nasib qilsin. Mana. Mana bu 5 ta kanareka jo'jog' chiqqan. Mana shu videoyimni sizlar kuzatib boringlar. Agar qanday Mana shu qushlarim o'lmasdan, xudo xolasa nasib bo'lsa, hammasi yaxshi katta bo'laversa, meni gapimga ishonib, men qilayotgan ishni qilsalaring bo'ladi. Telegram gruppalariga shu odamlar qanaqadir qarsha qilish kerak, nima qilish kerak deb tarqatayotgan ekan, shu ko'p obunachilar menga jaloba qilyapti. Guruchdan qarsha qilib berish kerakmi? Kim nimadan nima qilish kerakmi? Qilib berdim. Kanarekamni qorni og'rib qoldi, hurpayib qoldi. Menga shunaqa maqsadlar ko'p bo'lyapti-da. Hozir meni kanarekalarim shu o'zim bilgan ishni qilib yurganman. 3 kunligigacha mana hamma ko'rsin. Mana faqat tuxumni sarig'idan beraman men 3 kungacha. Ertalab ber bozorga ketayotgandim. Sizlar ham videoni ko'rdilaring. Mana Ertablab ketayotganimga tuxum sarig'idan berib ketganman. 3 kun tuxum sarig'i. Mana bu yerga sanashlaring mumkin. Bu yerga 5 ta kanareka jo'jo oshgan hozir. Bu yerga 5 ta kanareka ota-onasi boqyapti. Xudo xolasa nasib bo'lsa, hammasi katta bo'ladi. Agar o'lsa, bu kanareka boqishni bilmas ekan deb meni gapimni gap qilmasdan o'zlaring xohlagan ishni qilishlaring mumkin. Agar mana shu 5 ta kanareka katta bo'lib, zo'r bo'lib nima bo'lsa, endi men aytgan ishni qilsalaring bo'ladi. Gapni ochig'ini aytsam, daje kanarekalarim olma yemayapti. Olma yesam agar qurib qolyapti, shu uchun olma bermayapman, faqat tuxumni sarig'ini beryapman. Faqat tuxum bilan jo'jalarni boqyapman. Bu tuxumni o'zi bilan katta qilishda katta qilib bo'ladimi degan savolga men o'zim katta qilyapman shuni. Necha martadan beri shu faqat tuxumni sarig'i bilan mana shu kanareka jo'jalarni boqyapman. Qo'shimcha ovqat kerak emas kanarekaga. Shu tuxumni o'zi bo'lsa, doni bo'lsa, mana yeydigan doni bo'lsa yetarli kanarekaga. Boshqa narsa kerak emas. Boshqa narsa berib, tez katta bo'ladi deb o'ylasalaring Navbarot xato qilasizlar, o'lib qoladi kanarekalaring. Keyin afsuslanib yurasizlar. Mana bu yerga ham xudo xolasa nasib bo'lsa, bugun birinchisini ochdi. Inshaalloh nasib qilsin sizlarga ham. Mana yoniga bitta kanareka yotibdi. Mana bu yerga 4 ta tuxum, 4 ta tuxumdan bittasi chiqibdi. Izabella bilan Krasni derevani bolasi bu yerga. Bu yerga mana bu Chubati Pepel Modasi Izabella, ekrasni dereva. Mana shular katta bo'lishda davom etyapti. Kimga qanaqa maslahat kerak bo'lsa, tortinmasdan menga telefon nomerimni yozib olinglar. 99lik 598 58 55. Shu nomerim orqali sizlar yana Telegram manzilimga SMS qilib so'rab surishtirib ketishlaring mumkin.
Mana bu yerga mana bu jo'jalarni ko'ringlar, ko'rgandilaring. Birinchi kun chiqqaniga sizlarga ko'rsatgandim. Ekta jo'jasi chiqdi-yu, buni bitta tuxumi chiqmadi. Birinchi tuxum qo'yishi, o'zi birinchi tuxum qo'yishi burrak bo'ladi. Hozir mana shu kanarekam uje ko'zlarini ochgan narsiz boqyapman. Uje 10 kunlik bo'ldi, ko'zlarini ochishni boshlayapti. Hali ko'zini ochmagan ekan. Lekin narini oldim, modasi boqyapti bolasini. Uje bola boqishni o'rgandi. Bu birinchi marta tuxum qo'yishi bu kanarekani. Bundan oldin bu tuxum qo'ymagandi. Bu kanarekani nar mozaikaga almashtirgandim. Tak. Shu ko'rib turgan bo'lsalar egasi biladilar. Nar deb olib kelib almashtirib, moda chiqdi. Mana hay o'zidan ko'payapti, xudoga shukr. Kuşlar köpəyisin, sizlərdiki ham şunaqa köp-köp kanarekalaring bölüb ketsin. Hammalaringa nasib qilsin. Mana hozircha bu yerga 2-ta, bu yerga 5-ta, 7-ta, mana bu yerga 1-ta, 8-ta, yana u yerda kanarekam bor. Biz hozircha 11-ta kanareka gnezdoga. Mana bundan oldin sizlar ko'rmaganlaring ancha. Manga quyish, yoz, pastiyamni kanareka chiqadi. Men yoz, qish, endi hech qanaqa vaqt nima qilmayman, nimaga deganda meni kanareka moda ko'p. Kanareka olishga sizlarga tak, men ko'p odamlar moda kanarekani tayyorini olishni xohlaydi. Endi tayyor yaxshi moda chiqishi ham mumkin. Tayyor moda chiqishi mumkin qay paytga. Endi kanareka boqishni tamomlayotgan, boqmayman deb ko'ngli qolganlar yoki pul kerak bo'lib shu majburlikdan kanarekasini chiqarib sotayotganlar. Hatto tayyor modani hech kim chiqarib sotmaydi. Undan ko'ra sizlar shu modani moda kanarekani 5 oy, 6 oylik ishlamagan moda olsalaring shu sizlarga yaxshiroq bo'lardi, ko'proq xizmat qilardi deb o'ylayman. Chunki men o'zim shu ishni qilaman. Men tayyor moda olmayman. Menga tayyor moda kerak emas. Shu jo'ja ham olmayman, men jo'ja ham boqmayman. Menga jo'ja ham kerak emas. Shu bozorga boraman, o'zim bozordan 5 oylik, 6 oylik kanarekalarni sotib olib kelib, o'shani 1 oy, yarim oy, 2 oy, 3 oy kerak bo'lsa, 4 oy, 5 oy ham boqib, men shoshadigan joyim yo'q. O'sha kanarekalarni asosda o'zim tayyorlab bolasini olishni boshlayman. G'izillab o'zi bola berib boqishni boshlab ketadi. Endi bular praktikadan o'tdi. Mana bu bolalarini boqyapti. Hali bularning xarakterini bilmayman. Mana bu yangi qushlar. Bu ham birinchi partiya. Mana bu ham birinchi partiya. Mana bu yerga 3 ta kanarekam bor. Uchalasi ham birinchi partiya. Men 5 oylik paytidan shu kanarekalarni sotib olganman. 5 oyligidan sotib olib, tayyorlab, boshqatdan bir o'rtaga kanareka bola o'stirishni to'xtatgandim. O'zimni kanarekalarimni sotib yubordim. Sotgandan keyin u endi partiya eskirgandi. Partiya eskirgandan keyin uje sotdim o'zim, ishlaydigan kanarekalar edi. Endi egasi ishladimi, ishlamadimi o'zi biladi. Men ular qanday boqdi, ulardan keyinchalik xabarim bo'lmadi. U sotib olgan kanarekalarni egasini uchratmadim. Yangi partiyalar shu yil boshlaganman. Mana shu yerga hozir 4 ta, 5 ta kanarekam bola berishni boshlagan. Hozircha 11 ta kanarekam jo'ja boqyapti. 11 ta kanarekamdan yana bugun ertalarga jo'ja berish ehtimoli bor kanarekalarimni. Shu bugun ertalarga jo'ja beradi. Endi qachon tuxum qo'ygan? Mana bu yerga ham 5 ta tuxum bosyapti. Mana bu yerga ham. Mana bu yerga ham qafas yo'qligidan mana shu yerga ham bitta kanarekam tuxum bosyapti. Bunga ham plod bor. Hali buni ham sizlar ko'rib borasizlar. Mana shuni ham jo'jasi chiqadi nasib bo'lsa. Endi bu ham birinchi partiya. Buni ham bolasi qanday boqadi, lekin bilmayman. Bu yerga mana bu bitta mozaikam 1 yilligi bor.
O yıl bir yıl mağazaya cöce verdi. Öşanı op koyganman beşteden tüm kıyadı bana şu mağazaya mı odan. Bu yerge hazır, bana şu yerge yana bana törtte mi beşte mi oda tayyorlaşka tayyor turuptu bana şularda.